kimyo olimpiada o'n birinchi sinf masalalaridan ba'zi bir masalalarni yechimini shogirdlarimiz so'ragan ekan o'n birinchi sinfdan olimpiadasidan tushgan savollarni ko'ramiz yechimini xo'sh demak telegramdagi kanalimiz guruhimiz hamda kimyoni noldan boshlamoqchi bo'lganlar uchun telegramda video darslar bor vaunda youtube kanalimizga a'zo bo'lishingizni so'rab qolamiz xo'sh demak masalada um, ikkita alyuminiy ioni uchta karbonat ioni hamda uchta suv molekulasi reaksiya natijasida ikkita um, alyuminiy gidroksidi va uchta karbonat angidin ushbu jarayon qaysi moddalar ishtirokida işte sodir bo'ladi de. demak bizga hozir um, bitta reaksiyaning qisqa ionli tenglamasi berilgan misol uchun endi buni a javobdagi moddani ko'radigan bo'lsak alyuminiy sulfat va natriy karbonat deyilgan o'zi alyuminiy uch sulfat deyish noto'g'ri hisoblanadi chunki alyuminiy o'zgarmas valentli element bo'lganligi uchun alyuminiy sulfat deb ketsa ham bo'lardi xo'sh alyuminiy sulfat va natriy karbonat karbonatalyuminiy sulfat natriy karbonat hamda suv reaksiyasini yozamiz reaksiya natijasida demak hosil bo'ladi shu reaksiyani tuzilishini ko'rsak misol uchun suvni ash ohash deb oladigan bo'lsak endi demak molekula hosil bo'lishi uchun bitta kation keyingisi anion bo'lishi kerak alyuminiy odatda ohashni olsa ya'ni alyuminiy gidroksid hosil bo'ladi natriy sulfat hosil bo'ladi endi bizda nima qolyapti vodorod va karbonat bu karbonat kislotani berish kerak bilamizki karbonat kislota beqaror modda ya'ni karbonat kislota karbonat angidrid hamda suvga parchalanib ketadi beqaror modda shuning uchun karbonat kislotani hosil qilmaymizda birdaniga karbonat angidrid va suv hosil qilishimiz kerak bo'ladi وش دیمکریکس هندهمندی از آن است. آلومینی گیدروکسید، ناتری سولفات، کربنات آنگیدرید، hamda suv hosil bo'ladi endi bu reaksiyani tenglashtirishimiz kerak reaksiyani tenglashtirish uchun demak alyuminiy chap tarafda ikkita shuning uchun alyminiy oldiga ikki koeffitsient qo'yamiz xo'sh endi sulfatlar uchta berilgan shuning uchun o'ng tarafda natriy sulfatini oldiga uch koeffitsient qo'yamiz natriylar o'ng tarafda oltita bo'ldi chap tarafda ham oltita bo'lishi uchun natriy karbonat oldiga uch koeffitsient qo'yiladi xo'sh demak suvning oldiga olti oldu. bu karbonat angidrid oldiga uch bu suv oldiga uch qo'ysak reaksiya tenglashadi xo'sh endi ionli tenglamasini yozamiz alyuminiy sulfat ionlarga ajratilganda demak ikkita alyuminiy ioni demak ioniikkita alyuminiy ioni plus sulfat ionidan uchta hosil bo'ladi uch molekula natriy karbonatni iyonlariga ajratamiz demak bu yoqda oltita natriy ioni bor uchta karbonat ioni va oltita suv molekulasi bor alyuminiy gidroksid bu cho'kma modda hisoblanadi shuning uchun biz uni ionlarga ajratolmaymiz ionlarga ajratilmaydi de, demak bizda de ikkita alyuminiy gidroksidi bor natriy sulfat ionlarga ajraladi ya'ni suvda eriydigan tuz hisoblanadi demak bu yerda oltita natriy ioni bor uchta sulfat ioni uchta karbonat angidrit va uchta suv bu to'la ionli tenglama hisoblanadi xuddi mana shu ko'rinish to'la ionli tenglama deyiladi yozib qo'yaylik to'la ionli tenglama endi chap tarafdagi ionlar bilan o'ng tarafdagi ionlarni qisqartiradigan bo'lsak bu qisqa ionli tenglama hosil bo'ladi xo'sh endi demak alyuminiy sulfatni ionlarga ajratganimizda demak ikkita alyuminiy yozgandik sulfat ioni uchta bo'lishi kerak edi mana bu yerda uch qo'yishimiz kerak edi demak uchta sulfat endi ionlarni qisqartiramiz xo'sh chap tarafda ikkita alyюminiy ioni bor o'ng tarafda esa alyuminiy ionlari yo'q shuning uchun qisqartirilmaydi chap tarafda sulfat ionlari uchta o'ng tarafda ham sulfat ionlari uchta shuning uchun sulfat ionlarini qisqartirsak bo'ladi demak bu ketdi uchta sulfat bu endi, ham, ham ketdi endi natriy ionlari chap tarafda oltita o'ng tarafda ham oltita natriylarni ham qisqartirsak bo'ladi bu ketdi bu ham ketdi endi chap tarafda uchta karbonat ioni bor o'ng tarafda esa karbonat ionlari yo'q e'tibor beramiz mana bu narsa karbonat ioni uchta karbonat ioni bu esa uchta karbonat angidrid molekulasi bu ion emas shuning uchun bular qisqarmaydi xo'sh endi suv chap tarafda oltita o'ng tarafda esa uchta shuning uchun buni qisqartirsak mana buni oltini yo'qotamiz bu buyoqdan uchta suv yo'qolsa bundan uchta suv yo'qoladigan bo'lsa bu ham uchta suv bo'lib qoladi bo'ldi boshqa qisqaradiganlar yo'q endi bizda nimalar qoldi demak chap tarafda ikkita alyuminiy ikkita alyuminiy ioni plus uchta karbonat ioni va uch molekula suv o'ng tarafda ikkita alyuminiy gidroksidi uchta Uş, karbonat angidrid va bo'ldi masala shartiga e'tibor beradigan bo'lsak quyidagi reaksiya deb boshlagan mana shu reaksiyani bergan ya'ni ikkita alyumiниy uchta karbonat ioni uchta suv molekulasi reaksiyaning o'ng tarafida ikkita alyuminiy gidroksidi hamda uchta karbonat angidrid xuddi mana shu reaksiyaga to'g'ri keldi demak bu a javobga ke to'g'ri kelyapti a javob to'g'ri